Hurmatli klientlar, stroyka boshladingizmi? Bu sohadagi ustadan ikkita narsani hech qachon umid qilmang. Arzon ustadan kачество umid qilmang, kачествоsi bor ustadan arzon narxda hech qachon umid qilmang. Chunki ikkalasi ham puliga yarasha ishlaydi. Qimmatini ishiyori, vaqt ketsa-ketsin, obro' ketmasin, ish ko'p kechirsin bo'ladi. Arzonroq beskачество ustalar ishiyori, korporativ pul cho'tiga tupur tezda bitirib bo'ladi. Sog' bo'lasizlar.